Hurmatli yurttaşlar, ben Umid Miraliyev, blogerman. Bugün Andijon viloyati, Paxtaobod tumani, Eski Qo'rg'on mahalla fuqarolar yig'ini orasida ko'chasida joylashgan 48-chi uyga keldik. Bu yerda mana yer muammosi bor ekan. Fermer xo'jaligi raisi bilan o'rtalarida mana kelishmovchilik nizo chiqqan. Bu nizoni sababchisi mana shu hududda qaraydigan mutaxassis, ismlari kim edi? Dadaboyev Alisher ekan. Dadaboyev Alisher. Endi mana shu bo'lgan voqealarni hammasini siz gapirib berasiz, mana uy degasiz. Shuni o'zi bir tushuntirib o'tib ketsangiz. Assalomu alaykum. Men Jabborova Nargiza. Shu uyda 2005-yildan beri kelin bo'lib tushganimdan beri yashab kelaman. Bu yerlarimiz u 80-90 yillarda qurilgan uy-joylarimiz bu yerlar. Hozir fermer bilan kelishmovchilik bo'lyapti. Shu yerga qarashli mutaxassisimiz Dadaboyev Alisher aka shularni ishtirokida endi noqonuniy uy-joy qilishib olgansan deb hozir bizni uy-joylarimizni, yerlarimizni fermerga o'tkazib berishyapti. Endi mana nimalarimiz bor, dokumentlarimiz bor, yer solig'i, mulk solig'larini to'lab kelamiz mana necha yildan beri. Kadastr hujjatlarimiz ham bor qilganmiz, bular ham inobatga o'tmas ekan. Noqonuniy qilishib olgansan deb hozir bizni sudga berib mana shunaqa qilib yurishdi. Yerimizni tortib olmoqchi. Yerimizni tortib olmoqchi. Opajon, sizga bitta savol. Mana shu hujjat qilayotgan dalolatnoma yo bo'lmasa bir hujjat qilayotgan paytda sizlarni xabardor qildimi mana shu kadastr mutaxassislari? Yo'q, fermerga hujjat qilayotgan dokumentlar. Yo'q, yerni mana sudga chiqarayotgan paytda siz noqonuniy yashayapsan deb hujjat qilayotgan paytda sizni xabardor qildimi? Birga mahalla raisi yo bir tegishli mutaxassislar kelib. Yo'q, xabardor qilishmagan. Sizni ochiqdan ochiq sudga chiqqandan keyin xabar berib, sudga mahalla komitetidan odam kirib, siz mo'kuni bugun soat 5 ga ma'lumiga borasiz ekan, sudga deb kirishdi. Shu uyga yashaganligingiz bo'yicha mana aytyapsiz, soliq to'laganman. Hamma hujjatlarim bor. Haqiqatdan ham mana shu kamerada ko'rsatamiz mana. Shuni ko'rishlaringizni iltimos qilamiz. Mana tuman Paxtaobod tuman hokimini mana qarorlari bor ekan mana. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana tuman hokimi Bozorov imzolari bor mana o'zlari. Mana yerni haqiqiy kartasi bor. Mana shu yer joylar, to'g'rimi? Mana shu yer. Mana shu yer joylarimiz. Bu uyimiz tepada. Biz foydalanadigan. Endi qarang. Tirikchilik qilamiz, bo'lachakamiz. Mana bu yerda mana buni ham olishingiz mumkin videoga. Mana 2005-yil 5-iyun yozilgan. Mana qarang, 289-chi hozir kontr almashgan ekan. Mana 0.30 gektar yer. Yerni egalik qilib meros qoldirish huquqi bilan ajratib berish haqidagi xulosani inobatga olishingiz olinib ma'qullansin deyilgan ekan. Mana bu yerda ham hujjat turibdi, lekin buni ham inobatga olmayapti hech kim. Inobatga olmayapti. Bu narsani kadastrimiz ham inobatga olmayapti. Shunga haqiqat yo'q ekan. Bari tanish bilishchilik pul bilan bitar ekan. Qayerga ariza qilib borsak, ashu fermerga hal qilib berishyapti. Keyin yana bir gap eshitdim. Paxtaobod tuman hokimi bilan siz uchrashgan ekansiz, shaxsan o'zingiz shu tuman hokimi sizga nima dedi va keyin nima bo'ldi? O'shani ham aytib o'tib keting. Tuman hokimiga uchraganimizda o'sha bu ularni yerini o'z holiga qoldirib, fermerga boshqa yerdan joy qilib beraylik, borib uchrashasizlar, ko'rib tanishasizlar, shuni hal qilib berasizlar dedi, lekin kelgan yo'q, hech kim kelgan yo'q, tanishgan ham yo'q, ko'rgan ham yo'q. Hozir qilib bergan yo'q bizga. Hozir siz va mana qo'shnilaringiz mana shu adolatsizlikdan aziyat chekyaptilar, to'g'rimi? Aziyat chekyapmiz, mana 3 kishi qo'shnilarimiz ham mana shu uy-joylarini buzdiryapti. Meni kontrimga kirgan deb o'zini kontriga kirgizib olgan ekan, lekin 15-chi yili boshqatdan kadastr bilib kirgizib olgan. Yana bir holatga men e'tibor berdim. Bu o'sha hozirgi fermer ismini bilmayman. Fermerni noqonuniy yeri bor ekan, 2,5 gektarmi? Qancha? 2 gektarga yaqin yeri bor ekan. Nimaga uni tekshirib, unga nisbatan chora ko'rmayaptilar? Shuni ham bir aytdizmi tegishli rahbarlarga? Tegishli rahbarlarga aytdik, o'lchat beringlar dedik. Kadastrdagilar ham nima qilib bizni nima qilishga o'lchashga haqqimiz yo'q deb hech kimsi o'lchat bermadi. Endi mana shu masala bo'yicha Paxtaobod tuman hokimidan, Paxtaobod tuman prokuroridan, tegishli rahbarlardan izoh so'rab qolamiz. O'zlarini
Mana shu narsalarga bir tekshirib ko'rib holatni bir ijobiy yordam qiladi deb o'ylayman. Hozir mana shu ko'rib turibmiz, shu bola nechta farzandingiz bor? 4 nafar farzandim bor. Mana katta o'g'lim mana shu Rossiyaga borib ishlayman deb oshoqda yiqilib, oyog'i sinib kelgan, nogiron bo'lib qolgan. Endi shu o'g'lim foydalanib bola chaqasini qilyapti, baxyapti, tirikchilik qilyapmiz-da shu yerimizdan. Bular shundan ham inobatga olmayapti. Inobatga olishmayapti. Shu foydalanamiz, tirikchilik o'tkazamiz. Shu bolam, bola chaqali, oilali, shu o'g'lim Rossiyaga chiqolmaydi, og'ir ishga yaramay qolgan. Shuni ana yordam qilinglar desak, hech kim inobatga olmayapti, quloq ham solmayapti. Tuman yer resurslari mutaxassisi mana shu hududga qaraydigan ismlari Dadaboyev Alisher. Dadaboyev Alisher akamiz endi mana shu joyda haqiqatan ham noqonuniy ish qilgan. Buni shaffofligi yo'qligi uchun mana shu sizlar mana shu adolatsizlikdan aziyat chekyapsizlar-da. Endi mana siz ukalar ekansiz, mana o'zingiz fikringiz bo'lsa bildirib bir oydinlik kirsangiz mana shu holatga. O'zingiz bilganlaringizni aytib. Assalomu alaykum avvalambor. Opam bo'lardi, men ukasiman. Shu bir kun bordida, sa desam sudga ketyapman dedi. Qanaqa sud desam, mashinaqa yer masala bo'yicha dedi. Bordi, keldi nima bo'ldi mashinaqa. Kelgandan keyin bilsam, mashinaqa fermerga o'tkazib yubordi, uylarni ham qo'shib kadastr hujjatini inobatga olmasdan deb mashinaqa bo'ldi. Keyin kelib yerlarini ko'rdim, o'zim mana o'zingizlar ham ko'rib turibsizlar. Ko'rib turamiz. Qollar bor, ana necha yillik bo'lganmi deb quloqingiz yetmaydigan foydalanayotgan joy tomorqa qilib oldingi sotin kam sotiy deb berilgan joylarda bu yerlar kam sotiylar mana necha bir odamlarniki bor hozir ham mana ber deyapti kerak bo'lsa prezidentimiz hozir kambag'alchilikni yo'qotish yer ber o'zini o'zi ish bilan ta'minlasin band qilsin deyotgan yer paytda yeri bor odamni foydalanayotgan tirikchilikni o'tkazayotgan yerni tortib olishyapti hozir bular fermer mana shu yerda hokimiyat yuristi shu yerga qarashli kadastrda yer resurslarni nimasi mutaxassisi Dadaboyev Alisher aka bular bir bo'lib turib bunday hozir qarasangiz prezidentga qarshi chiqyapti endi bular respublikadagi rahbarlar gapingizni bo'ldim bilmayaptida bu holat o'yinlar bu yoqqa yetib bormayapti endi shu narsa endi shu narsani yetkazish uchun mana shu sizlarga iltimos qildik shuni bir qator ko'rib bir odillik kiritib mana misol uchun fermerni yerini o'chka desa birov o'chkamayapti hozir 2 gektar o'chkamayapti to'g'rimi 2 gektar 2 gektar oshiq yeri bor bu yerda noqonuniy bu yerda hozir nech pul qanaqa nima topshiryapti fermer u bilan ham birovni ishi yo'q qancha yeri bor o'zi nimasida dokumentida 700 necha yamagan 6 gektarcha yeri shunaqa foydalanishi 1 gektar oshiqrog'i ariq zovullariga ekan bu yerda 10 gektar atrofida yeri borda uniki shol ekiladigan yeri shol ekiladigan yer buni endi o'zlari ashu mana shu yerda mutaxassislari bilan kadastrdagilar bilan hokimiyatdagilar bilan yurisi bilan til biriktirib qandaydir foydalanib olishib endi o'zlari bilan o'zlari anaqa qilib yuribdida buni hozir uni nimasida mana shu opam aziyat chekyapti mana ikkita qo'shnisi bor uy solib qo'ygan mana bu yoshi katta bir onaxon bor u zabor qilib o'rab qo'ygan ekan umraga boraman deb to'plagan puliga zabor qilib o'ragan ekan bormagan shuni yerini ham hozir bularnikini ham fermerga qo'shib o'tkazib yuboryapti hozir aytyaptilarki opamiz fermer xo'jaligi raisi kelib daraxtlarni kesasan mana bilan olasan deyapti o'sha bo'yicha ham mana shu tuman rahbarlaridan iltimos qilib so'raymiz fermer raisini birinchidan haqqi yo'q kelib kesishiga daraxtlarni bu o'sib turgan daraxt foydalanyapsiz bundan hamma joy ko'kalamlar turibdi hozir ko'kalam bo'lib hademay bulardan mevasidan foyda olasiz bola chaqangizga o'shanga ham e'tibor berishlarini so'rab qolamiz endi bularni misol uchun avvalo men tushuncham bo'yicha boya gapirib o'tganman foydalanmayotgan joy bo'lsa yo bo'lsa hech qanaqa bir nimaga bir nalog palog to'lamayotgan davlatga to'lamayotgan yer bo'lsa bularni ogohlantirish berib hokimiyatni zaxirasiga olib turib keyingidan keyin fermerga qo'shib berish kerakmi shunaqa qonuniy tartibda qilinishi kerak hech qanaqa xabari yo'q boshqa yo'q mokindava sudga chiqasan dedi borib sud shu kadastrni yuristi bo'lgan hokimiyat yuristi bo'lgan fermer bo'lgan ular kadastrni yuristi hokimiyat yuristi mana shu fermerni kontrga joylashib qolgan ekan ustimiz tushib qolgan ekan uni qanday ustimiz tushib qolgan shuni tushuntirib ber deb kadastrni yuristidan so'radi so'rasa men bilmayman ko'rmaganman u yerni ham
Aslida o'zi imzo qo'ygan bularni. Mana shu holatgacha kelishigacha. Ha, aslar guvohlik berib, shu o'zi hokimni yurisi, o'zi hokimni qaroriga o'zi qo'l qo'ygan. Mana mana. O'zining qarorini ko'rsatsa mumkin. Noto'g'ri deb turib. Sudchasini deb shu aloqa beryapti. Endi rahbarlardan o'zingizni shu rahbarlarga iltimosingiz, mana shu amaliy yordam berish uchun yordam so'rab, oxirgi so'zingizni aytsangiz, biz shunga qarab shu kerakli tashkilotlarga murojaat qilamiz. Endi shuni ko'rib turgan yuqori respublikadagilar, o'zimizni rayondagi, viloyatdagilar, shu mutaxassislardan biz so'rab qolaman, endi opam uchun mana shu yerdan tirikchilik qilib oilasini teriyotib, shu bozordan bir narsa sotib olmaydi. Shu ekadi, o'tkazayotganda tirikchilik qilayotgan edi. Shuni o'rganib, shu mana shu o'zini yeri o'ziga qoldirishlarini ham so'rab qolaman, iltimos qilib. Mana opam o'zi ham gapirsin, mana qarsa. Mutaxassislardan iltimos qilib qolaman, shunga yordam berishinglarni. Shu bolalarimni tirikchiligimni o'tkazayotgan yerimni shu fermerga o'tkazib beryapti. Shuni ko'rib tanishib chiqib, yordam berishinglarni iltimos qilaman bolalarim uchun. Tuman hokimidan, prokuraturadan, hammasidan, hamma mutaxassislardan yordam berishinglarni iltimos qilaman. Ijobiy hal qilib berasizlar degan umiddaman. Biz bu masalani ko'tarishimizdan maqsad mana shu o'g'lim mana 2019-yilda yiqilib Rossiyada oyog'i sinib kelgan, hozir nogiron bo'lib qolgan. Mana shaharda davolatdik. Bu shaharda nimasini lekin ola olmaydi ekan temirini Rossiyada olishga to'g'ri kelar ekan. Shuning uchun shu o'limga yordam, shu o'lim foydalanib shu tirikchiligini o'tkizsin degan maqsadda murojaat qilsak, shuni ham inobatga olishmayapti. Mana bu oyog'ida mana temiri bor. Men o'zim jiyanim bo'ladi, o'zim olib bordim viloyat banisasiga. Ko'rishib turib, bular olgani to'g'risi ahli yetmadi. Bu Rossiyada qo'ydirilgan. Endi shu hozirgi kunda mana shu buni masalani ko'tarishimiz sababi o'zini o'zi band qilsin, shu yengilroq mana shu tomorqaga bir narsa ekib foydalansin. Shu yerdan tirikchiligini o'tkazsin. Desak, bu olib qo'yish bilan shug'ullanyapti bular. Darvozangiz boshqa odam chaqirsam, voy, ash keldimikin? Ash keldimikin? Kechasi uyqumizam shu. Bu qizam. Bu qizam ash. Orib qolyapmiz. Ora kunda bir kela oradi bo'shatish deb. Yana bezovta qilmadimmi deb qo'yadi. Mana shu hozir ishchizdagi nidoni gapiryapsiz, yurak azor nidoni. Shu tuman rahbarlari eshitib, ko'rib, o'zlari xulosa chiqaradi degan umiddamiz. Sog' bo'linglar, xudo xolasa bir. Rahmat ijobiy natija kutib qolamiz. Yordam beringlar endi. Rahmat sizlarga.